Barchaga assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Sergeli Toshkent mashina bozoridan mana dehqonlar qatoriga yetib kelganmiz. Nexia 3, Lacetti, Lacetti Gentra, Spark qanaqa bo'lsa ham video tanishtirib o'tib ketaveramiz. Hafta kuniga yakshanba, 9 avgust sanasi bilan olinyapti video. Kanalga obuna bo'lish, bir dona layk bosish esdan chiqmasin. Biz boshladik. Mana shu Spark bilan boshlaymiz. Spark yil necha ekan? Kim egasi? Spark. Tog'ani oldirog'iga. Labbe? 13. Mexanika ekan, 13. Пробег i nechta bo'lgan buni? Ha? Tushunmadim. 500 tadan oshiq. 586 ming. Narxi nechi pul? 3800 kami bor. Telefon nomer beramizmi? Nechiligi bilmayman. Договор bo'lyapti. Договор bo'lyapti, narxini so'radik. Biz davom etamiz. Avtomat коробка 21 Gentra. Bu nechi pul ekan? 21 avtomat. Ha? 10 ming kami bor. Telefon nomer siznikimi yozilgan? Краска lari qayerda bor? Hozir gap. 90 305 15 07 21 10 ming metan gazlik. Mana ko'rishlaring mumkin. Shunaqa qilib xalq ichidan video qilib olib ketaveramiz. Aziz do'stlar, sizlar layklar bosinglar faqat. 2200 dollarga Matiz 12 metan gaz. Краска lari qanday buni? Motorlarda ishi yo'qmi aka? 2200 yozib qo'yibsiz. Gap yo'q. Motorlarda ishi yo'q. Ana shu tiqib qo'yilgan. 99lik 803 39 99 aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, mana dehqonlar ko'rishinglar mumkin. Навес, павес yo'q. Mana bozor avjida dehqonlar orasidamiz. Aka, yil nechi ekan mashina? 14. 14 mexanika. Telefon свет. Motor birlikmi? Yo'q. 1,5. Narx 4000. So'ralishi narxi 4000. Kelishtirib beramiz. Telefon nomer ham berasizmi? YouTube'ga? 94lik ayting. 369 369 95 95. 95 95. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqing. Xo'p. Qancha ekan bu? 22 mi? 8,5. Nechta yurgan? 47 ming. 47 ming yurgan. Malibu 1. Malibu kimdan? Bu ham sizlardan? Yil nechi buni? 13. Nechta yurgan? 290 ming yurgan. Narxi? Narxi 8 ming. Ko'rishinglar mumkin. YouTube'dan obunachilarga nomer qoldiramiz. YouTube ko'radida. Kerak emas. Kerak emas. 8 mingga Malibu 1. Ko'rishinglar mumkin. Cobalt kimdan ekan, hormanglar? Sizdan yil nechi buni? 2019. Пробег i? 168 ming yurgan. Краска lari qanday? 66 ming. Ha, 166 ming yurgan. Краска qanday? Narxichi? Metan bor ekan. Narxi 9 ming. Telefon nomer beramizmi qiziqqanlar? Ha? Telefon nomer bermaysiz. Ko'rishdilaring? Telefon nomer bermay ekan, mana ko'rib turganlar. Sotib olmadingiz. Telefon nomer bermas ekan. Yana Spark. Tomonda Lacetti. Seya bir xillarini egalari bor, bir xillarini egalari yo'q. Bunday. Ana arqa tarafda mashinalar. Emas. Nechinchi yil ekan mashina, aka, assalomu alaykum. Xo'p, nechinchi yil ekan? Nechi pul so'rayapsiz? 5800. 5800 Spark 2020. Mana bunaqa chiroyli diskalar qo'yilgan. Narxi 5800 ekan. YouTube'ga telefon nomer qoldiramiz. Ayting. 99lik. 99lik. 797. 797. 0602. 0602. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nima aybi bor? Nexia 3 yil necha ekan buni, Hormel? 8 aka. 2008 ha? 18. Ha, 18. Yaxshi. Nechta yurgan? 400. 400. Narxi? 6,5 so'rayapmiz aka. 6,5 ming kam bor. Telefon nomer beramizmi qiziquvchilik? Ayting. 99lik. 99lik. 123. 123. 05 04. 0504. Kimga qiziq bo'lsa, Nexia 3 aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Mana salonlari avtomat ekan bu. Ko'rishlar mumkin. Nexia 3. Xalq ichidan oling, xalq ichidan oling deganlar uchun mana xalq ichidan oling. Spark. Matiz.